10-qism. Qadrdonlar, bu safar men videoni turli suratlar, grafika va maxsus effektlar bilan to'ldirmaslikka ongli ravishda qaror qildim. Sizni chalg'ituvchi vizual shovqinlardan asramoqchiman. Ko'zlaringiz bilan tomosha qilib chalg'ishingizni emas, balki butun e'tiboringizni mening ovozimga va nutqimga qaratishingizni xohlaganim uchun. Chunki aytadigan gaplarimni qalb bilan tinglashingizni istayman. Ko'zlaringizni kerak bo'lsa yumib oling va albatta diqqat bilan quloq tuting. Bu bilimlar hayotingizni butunlay o'zgartirib yuborishiga aminman. Agarda ushbu gaplarimni ma'nosini sokinlikda mag'zini chaqolsangiz. Asl elita o'zi kim? Siz 8 soat uxlashingiz, to'g'ri ovqatlanishingiz va o'zingizga qarash uchun millionlab pul sarflashingiz mumkin. Lekin baribir charchoq, lohaslik va gormonal buzilishlar bilan uyg'onasiz. Hech o'ylab ko'rdingizmi, ustingizga nima kiygansiz va qanday mato ustida uxlayapsiz? Tizim bizni yana bir qopqonga zo'r tushirdi. Bu sintetikadir. Chiroyli va arzon poliester, akril matolari. Aslida oddiy suyuq plastikdir. Bunday kiyimni kiyganingizda yoki unda uxlaganingizda u tanada parnik effektini yaratadi va toksinlarni teri orqali qonga qaytarib haydaydi. Lekin eng dahshatlisi, sintetika doimiy ravishda statik elektr tokini ishlab chiqaradi. Tanangiz ong ostida tinimsiz stressda yashaydi va bu eng bosh dirijor epifiz shishkovidная железа ishini bloklab qo'yadi. Dunyoni boshqarayotgan yuqori turuvchilar hech qachon plastik ustida uxlamaydilar. Ular butunlay boshqa matolarni tanlashadi. Bugun men sizga 4 ta jonli mato haqida aytib beraman. Ular sizning sog'lig'ingiz va quvvatingizni albatta asraydi. Birinchisi paxta, sof, hb. Tanani nafas oldiradigan yerdagi klassik bazadir. 2. Zig'ir, lyon, yallig'lanishni oluvchi va insonni yerga bog'lovchi eng kuchli tabiiy shifokordir. 3. Tabiiy ipak, shok, asab tizimini tinchlantiradigan va yoshlikni saqlaydigan qirollik hashamatidir. 4. Tensil, zamonaviy ekologik lyuks mato. Bu ekvalipt daraxtidan olinadigan mo'jizaviy materialdir. U tabiiy antibakterial xususiyatga ega. Ideal termoregulyatsiya beradi. Issiqda salqin, sovuqda issiq tutadi. Va unda statik tok mutlaqo 0 ga teng. Tunda miyangiz haqiqiy dam oladi. Siz aytarsiz, axir bular elita uchun-ku, juda qimmat turadi. Endi esa meni diqqat bilan tinglang. Asl elita o'zi kim? Haqiqiy elita cho'ntagi millionlarga to'lgan inson emas. Agar inson milliardlarga ega bo'lsa-yu, lekin organizmini kimyo bilan zaharlasa, plastik kiyib o'z sog'lig'ini vayron qilsa, u elita emas, u tizimning qulidir. Asl elita bu o'zini hurmat qiladigan, yaxshi ko'radigan va qadrlaydigan har bir insondir. Alloh taolo unga omonat qilib bergan muqaddas tanasini asraydigan inson haqiqiy elitadir. Tensil yoki lyondan bo'lgan o'rin joy sotib olish bu o'ziga bo'lgan yuksak muhabbat izohidir. Shuningdek, juda ham katta tejamkorlikdir. Bir marta yaxshisini olasiz-u, mana shu yaxshi bilan har tomonlama o'zingizni tiklab olasiz. Kiyim sizning quvvatingizni o'g'irlamasligi, balki vujudingizni himoya qilishi kerak. Uyg'oning, o'zingizni qadrlang va albatta haqiqiy osmon qoidalari, Allohning qonuniyatiga qayting. Dunyo xayollarda, lekin osmon haqiqati ochildi. Astro platforma chengiza.com. Haqiqat maskani shu yerda. 13 ta burj, haqiqiy osmon o'lchami, o'zingni